Bismillah deb shoxona va antiqa bo'lgan sho'rva tayyorlash o'rgataman. Buning uchun qozonimizda birinchi piyozni va 3 xil qo'shib qovurasizlar. Tovuq go'shti, mol go'shti hamda qo'y go'shti, lavr yaprog'i, chesnoklar bilan qovursangiz juda ham mazali bo'ladi. Ketidan qanti to'g'ralgan sabzi hamda kartoshkani solib qovurish davom ettiriladi. Ko'proq mastavaga o'xshaydi, lekin yiri-yiri to'g'raladi bo'lib. Pomidor, bulg'or qalampiri hamda tomat pastasini solib, rangi chiroyli bo'lguncha qovurasizlar. Ustiga suv hamda ivitilgan nohot solib, 3-4 soat chiroyli qaynab, shira tortib turishi kerak. Suzishingizdan yarim soat oldin qovoq to'g'rab sovurasizlar. 15 minut oldin esa garoh hamda jo'xori konservasini solib, 15 minut qaynatasizlar. Suzganingizda har bitta kosaga suvda qaynatilgan bedana tuxumini sovursangiz juda ham chiroyli qaynona oyijoningizga yoqadigan, qudilar kutadigan, nozik mehmonlar kutadigan sho'rva bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'rib, duo qilishni unutmanglar sizlar bilan xosiyat Shams.